Toshkent dunyo kinematografiya sohasi vakillarining muloqotiga mezbonlikni boshladi. Ipak yo'li durdonasi shiorasida o'tayotgan 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivali doirasida Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari kinoforumi va kino kunlari ochilgani haqida xabar qilgan edik. Bugun kinofestivalning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. İpek Yolu Durdonası 14. Toshkent Xalqaro Kinofestivalining tantanali ochilish marosimi kino ijodkorlar hamda kino muxlislarini bir davraga jamladi. Poytaxtimizdagi kinochilar uyidagi an'anaviy qizil yo'lakdan yulduzlar mehmonlarni kutib olish marosimi har qachongidan ham qiziqarli tus oldi. Festivalning eng kutilgan onlari, ya'ni qizil yo'lakdan yulduzlarni yurishi davom etmoqda. Bu yerda festivalga ishtirok etish uchun mamlakatimizga tashrif buyurgan 40 ziyod davlatlardan 210 dan ziyod kino yulduzlar aynan mana shu qizil yo'lakdan yurib o'tmoqda. Mazkur festivalning yana bir ahamiyatli tomoni u tinchlik, taraqqiyot hamda ma'rifat shiori ostida bo'lib o'tyapti. Shuning uchun ham bu taqdim qilinayotgan barcha filmlar ezgulik g'oyasini qamrab olgan. Bu yil mazkur xalqaro kinofestivalning geografiyasi tobora kengaydi. Unda ishtirok etayotgan kinoijodkorlarning soni 500 nafardan oshdi. E'tiborlisi joriy yildan Italiya, Fransiya hamda Kanada ham qo'shildi. Hammasi bo'lib ishtirokchi mamlakatlardan 150 dan ziyod filmlar taqdim etildi. Nufuzli hay'at a'zolari ularni saralab, mamlakatimizdagi barcha kinoteatrlarda muxlislar e'tiboriga xabar yetishmoqda. 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivalining tantanali ochilish marosimi hayajonli damlarga boy bo'ldi. Butun atrof yulduzlar, muxlislar bilan to'la. Ularning yog'dulari mamlakatimiz qit'alar osha millionlab qalblarga kirib bormoqda. Marosimda ekspertlar bunday yirik forumni tashkil etilishi kino san'ati rivojida muhim ahamiyatga ega ekanligini alohida qayd etishdi. Yulduzlar yog'dusiga to'la oqshomda teatrlashgan katta dastur ham namoyish qilindi. Bugungi o'zida festival doirasida 4 ta xorijiy davlat bilan memorandum imzolanishga erishildi. Shuningdek, Buyuk Britaniya, Malayziya kabi ko'plab davlatlar bilan ham ana shunday huquqiy hujjatlarning imzolanishi nazarda tutilmoqda. Shuningdek, istiqbolda B2B formatidagi uchrashuvlar, muloqotlar ham o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Xususan O'zbekiston kinematografiya agentligi va Rus kino tashkiloti, Sankt-Peterburg hujjatli filmlar kinostudiyasi, Mars media kinostudiyasi, Qirg'iziston Respublikasi kinoijodkorlari o'rtasida imzolangan hamkorlik memorandumlarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Mars media kinostudiyasining O'zbekiston kinematografiya agentligi bilan imzolagan memorandumi katta imkoniyatlar eshigini ochdi deyish mumkin. Yaqin kelajakda hamkorligimiz yangi bosqichga chiqadi va yoshlar orasida kinofestival dasturidan kelib chiqqan holda ko'rik tanlovlar o'tkaziladi. Ikki tomonlama kelishuvga asosan men o'zim Istaklar og'ushida nomli komediyali film suratga olamiz. Unda Rossiya hamda O'zbekistonlik aktyorlar rol ijro etadi. Hozir tayyorgarlik jarayonlari avjida. Eslatib o'tamiz, Toshkent xalqaro kinofestivali doirasida shu kabi uchrashuvlar va muzokaralar ham o'tkazilmoqda.